Qani ularni parkuri, uf, Nub va Proni qayerda ekan parkuri, do'stlar? Uf, qayda u parkuri? Yo'q, ana bu yoqda ekanku. Men adashibman, do'stlar. Ey, yo YouTube ahli, sizlar bilan keldik, do'stlar. Bugun yuzada men Nub va Proni parkurdan o'tmoqchiman, chunki ular meni tinmay chaqirishdi telefonda, do'stlar. Men qishlog'imdan shu yergacha piyoda keldim, do'stlar. Mana ularni parkurlari, do'stlar. Hammanglar ularning oldiga borib salomlashamiz. Let's go, do'stlar. Salom, Pro. Yo'q, qiliching menda qoldi. Uzr so'rang. Ha, uzr so'rashing shart emas. Nega jetil ovozda gapiryapsan? Ha, tomog'im bo'lib qolib qoldi-da, Do'pnaka ham kasal bo'lib qoldi. U beriki zo'r, beriki zo'r deyapti xullas. Mayli, u bilan salomlashib kelaman. Salomlashib, salom, Pro Noob. Ha, zo'rmisiz, yaxshimisiz? Ketdik, uniki zo'rmi yoki berikimi? Albatta tezroq o't bizdek parkurlarda. Beriki albatta zo'r. U yes. O'taman. Do'stlar, kechirasizlar. Adashman. Oldingda paydo bo'ldim. Mayli. Unda let's go. Noob. Noob deb adashib ketyapman xolos. Pro, men senikidan o'taymi, unikidan? Ha, unikidan o'tib kelaver, uniki sovg'asi balchiq bilan loy bo'lsa kerak. Mayli, uni oldiga boraman. Yomonlashmanglar bir-biringga. Ha, borib sovg'ani olishing mumkin, lekin birinchi albatta parkurdan o't. Sen ham tomog'ing bo'g'ildimi? Da, tomog'im bo'g'ilib qoldi. Так что buni parkuri oson bo'lsa kerak. Noobniki. Oh yes, o'tyapman. Anchagina parkuristman deyolmayman, lekin yaxshi o'tyapman. Oh yes. Oh yes. U tushib ketishimga sal qoldi, do'stlar. Ha, yaxshi. Voy, ya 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 ya. Spawn. Voy, bunikida aytgancha mana u respawn point setni bosmabman, do'stlar. Bosib qo'yamiz. Men yaxshi, lekin o'tgandim. Mayli. Oh yes. Oh yes. Yes. Voy, ya ya ya, nima bo'ldi? Tamam, tak, ne oldida paydo bo'ldim? Ne oldida? O'tamiz, u yaxshi. Mana. Oh yes. Oh yes. Voy, nima tushib ketyapti, do'stlar? Mayli. Mayli, Noobnikidan o'tamiz baribir ham. A, nega lesuka? Ma. Voy, yo, nega tushib ketyapman, do'stlar? Yo, parkur nega unchalik qiyin bo'lib ketyapti, do'stlar? Mayli. O'tamiz. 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 Voy, nega tushib ketyapman? Do'stlar, baribir shu yergacha kelib oldim. Chunki videoni pauza qilib bo'lsa ham, yaxshi, mana nishonlasam ham bo'ladi. Noobnikidan o'tib bo'ldim. Tak, nima sovg'a qildi? Nima bu, do'stlar? Menga shuni sovg'a qildimi Noob? Nima bu, do'stlar? Do'stlar, bu loy sovg'a qildimi? Menga shunda. Bu loyni olib ketmayman men. Noobni oldiga paydo bo'ladi, do'stlar. Noob, nima sovg'a qilding? Loy yotibdi. Bot? Ha, zo'rda loy, menga yoqadi loy. Mayli. Bu loy bo'lmaydi. Mana Pronikidan o'tamiz. Proniki zo'r baribir. Pro o'tsam bo'ladimi? Da, respawn point setni bosib ol oldin. Yaxshi, Pro. Mana respawn point set bossak, olmos. Olmos menga yoqadi. Yaxshi ko'rgan blogim emas-ku, lekin baribir zo'r. Yaxshi ko'rgan blogim albatta almas, lekin qishloqda izmurud kerak-u. Bu eng oxirgisi qiyin. Voy, Shunisi qiyin bo'ladi degandim. Mayli, bir urinishda paydo bo'lmasam-da, зато oson. Voy-yay-yay-yay, девочки bo'lib ketdi-yu. Mayli, o'lsak-da baribir tez boramiz baribir. Men boraman, do'stlar. Boramiz. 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 Bu ay, nima bu? Баг bo'lyaptimi shunda? Mayli. Baribir o'taman dedimmi? Ana shu yerdan ham o'tib ketdim, do'stlar. Так, ana bu yerda suv, bu yoqda respawn point set. Так, bor ekan. Так, mana yerdan u chiqdik. Chiqyapti. Mana buni bosib qo'yar ekanmiz. Так. Voy, to'xtanglar, Noobni oldidan so'rab kelish kerak. Noob, Noob. Av, ketdi. Mana shu uchta bunaqa bor ekan-ku. A, sen uchta imkoniyating bor degani unda. Mayli, uchta imkoniyatimiz bor ekan. O'tib ketaylik birdaniga, do'stlar. Oh yes, do'stlar. Men aytdim-u, men water dropchiman, water dropchiman, do'stlar. Olamiz. U aytdim-u, proniki zo'r baribir deb. Ha, yaxshi. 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 Bularni terib olish kerak. Так, bularni olamiz. Yaxshi, buni olamiz. Buni ham. Так, buni ham olamiz. Buni ham. Так, bu 64 tani ham olamiz. Так, buni ham olamiz. Yes, mana bir стак. Mana uni modusini qo'yamiz. Bilasizmi, u pro yaxshi narsa sovg'a qiladi pro baribir. Mayli, proni oldiga boramiz. Pro, rahmat almozlar uchun. Tariq, arzimaydi, men boyman, bilasan-ku. Mana u Noobni o'ldirish kerakda, do'stlar, bu noob bot menga loy sovg'a qildi o'zicha. Noob. Xayr, mayli, pro. Agar do'stlar video yoqqan bo'lsa, like.